Assalomu alaykum, akalarim, yaxshimisizlar? Hayit bayramlarni o'tkazib, Xudoga shukur, Navro'z bayramini o'tkazib, mana bugun yakshanbadan ish boshlab oldik. Kelishimizga yangi pachka 7 Pro garantiyalari bilan qo'yib beryapmiz, Xudo xohlasa. Inshaalloh bemalol kelsanglar, Xudo xohlasa, bonuslariga, шумка lari bilan qilib beryapmiz. Oldi tomonga Polsha, Italiyani Nano firmaligini qilib berdik. 2 yil garantiyasi bor. Xo'p, miyasi Polshadan keladi. Xo'p, injektorlarimiz Valtek. O'ziniki 108 sekundda ochadi. Reduktor Nordic qo'yib beramiz. Yangi motor 2026-yildagi. Kimga shunaqangi sifatli xizmat kerak bo'lsa, telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilib kelsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, ishni boshlab oldik. Andijonda va Toshkentda servislarimiz bor. Xohlasanglar, bo'lib to'lash, nasiya savdoga ham bor. Telefon nomerini qoldiramiz.